Toshkentdan akamiz internet tarmoqlarida ishimizni kuzatib, donus mashinamizga programma qildirish uchun o'g'limizga o'q qilishgan. Programma nima uchun qilinibdi? Programma o'zinikida kulcha tilli programma turibdi. O'sha kulcha tilda bizlar reli orqali, chiriz reli orqali qilib, ikki bratulasiga zajganlarini ham undan ham shustriroq qilib ishlab berdik. Undan tashqari ventilyatorlari buniki 95 gradusda ishlay turadi. Shular narsalarigacha to'g'rilab qilib berganmiz. Akamizda ikkita kompyuter o'g'an ekanlar. Bu kompyuterlarda rasxodlari ancha ekonom yuradi. Deptilar bittasini sal kuchliroq yuradigan, bittasini normalni yuradigan qilib qo'yib, ikkita kompyuterlarga o'limizga olib kelishgan. Sonus donus bo'lishidan qat'iy nazar, Nexia gibrid, Nexia 1.6 bo'lishidan qat'iy nazar programmalarimiz bor bularning barchasiga. Bu programmalarni tayyor gotov programma yozmaymiz. Mashinangiz assignatsiyasiga qarab, programmalarni zajganingizga qo'yib, klient xohishiga qaratib qo'yib beraveramiz. O'zimizga murojaat qilsalaring, inshaalloh ishlaringizni bitta joyda bitirib beramiz. Hozir akamiz gazni nastroykalarga tegishmay qo'yoring, o'zimiz gazim bor. Regulirovkasini yaxshi qilib bergan. Hozir mana programmaga endi gazni regulirovka qilish kerak bo'ladi. O'shalarni o'zim bratulasiga regulirovka qildirib qo'yaman. Dilla hozir programmasini yozib ketyaptilar. O'zimizga murojaat qilib olasizlar. Shunaqa programma bo'yicha.